Qaynonam boshimda qaqillab shunaqangi so'kishni boshlab urg'aymog'imni tirigidan tortib go'rdagisigacha eslab chiqyotgandilar. Shu paytda uyg'onib ketdim. O'rnimdan turib qarasam, bu yerda rostdan ham so'kishli ish bo'layotgan ekan. Qizlarimni tepasida turib kimdir rasm darsi o'tganmi bilmayman, devorni katta doska deb o'ylashibdi shekilli, ajib-ajib qilib hamma narsani chizib tashlashib. Devorlarni ham ko'pirtirib hamma joyiga ketkizdim, lekin bitta joyda qilib qo'ydim. Unisini o'zim bilaman, lekin hech kimga aytmayman. Короче, bugun qizlarimni tormozi bosilmas ekan, undan ko'ra женский sostavga olib ko'chaga chiqib ketganim ancha qulayroq. Robkalardan omon chiqib, qoqa betda o'sha hamma bilgan gigantskiy piksel plashatkaga yetib keldim. Hali eng qizulari oldinda videoni o'tkazib olishga umuman shoshilmayman. Biz hozir Mega Planetdagi filialga keldik. Sizlar ko'proq qaysi filialga borasizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar, bir g'iybatdan qilamiz. Uydan stressga to'lib chiqqan miyalarni mana shu toshlarning orasiga o'tirib olib, bemalol to'kayib o'tirsanglar bo'ladi. Qizlarim maza qilib kacheli tushyotdi, ikkalasini ko'tardim deb tepaga olib chiqib, ani tog'ga borganimizda qora balon bo'lardi, cho'miladigan o'shaning ichiga o'tkazib, ikkalasini ittarib yubordim. Endi bo'lsa o'zim ham 88 ta zinada ezilib tushishim kerak. Qaytgancha Pixel plashatkasida dushanbadan jumagacha ismlar haftaligi boshlanadi. Qaysi ismni e'lon qilinsa, o'sha bola uchun plashatka mutlaqo tekin. Bu yerda qizim beti bilan qattim tushmadimi desam, yumshoqqina tushgani irshayishidan ham. Короче, keyin men bitta katta kachelarni ko'rib qoldim. Sanlar uchganda men ucha olmaymanmi dedim-da, birinchi qizlarimni kutib olib, keyin o'zim chiqib uchdim. Qarasam cho'ta yoqyapti, keyin kattalar uchun mo'ljallangan joyiga o'tdim-da, u yoqda ham maza qilib uchdim. Menga bo'lsa chiqishga вообще duh yetmadi. Bolalaringlar bilan borsanglar, o'zinglar ham maza qilib uchadigan sharoitlar qilib qo'yishgan. Короче, maza qilib kachelarni uchyotdim. Bolalarim uyalmaysizmi, oy qornimiz ochib ketdi degandan keyin Pixellar o'zini Pilot Club restoranligiga bor, keyin o'sha yerga kirdik. Atmosfera juda ham chiroyli, ayniqsa shu oynani oldida o'tirsanglar, maza qilib shaharni tomosha qilib o'tirasiz. Qaytgancha agar tug'ilgan kun banketlar qilmoqchi bo'lsanglar, ikkinchi etajda оформление qilingan banket uchun mo'ljallangan joylari ham bor. Agar sizlar tug'ilgan kun o'tkazmoqchi bo'lsanglar, 20% gacha skidka qilib berishadi. Qani ketdik endi ovqatlanamiz. Yugururgandan tomog'i qurib ketgan qizlarim uchun takoy bijildoq suvlar, salat, bu bo'lsa har doimgidek bolalarning eng yaxshi ko'rgani pepperoni pizza. To'g'risini aytsam, taniqli brenddagi pizzalardan ancha yaxshi. Sababi bolalar uchun tayyorlangan narsa har doim yaxshi bo'ladi. Ikkala qizim o'zligi xohlagan narsaligini aytib, maza qilib ishda aytgancha bularda yana maxsus o'zligini pilot setligi bor ekan. 4 kishi bemalol to'yadi. Narxi bu soatiga 80 ming so'm. E'tiborimni tortgan shu sharikchadan boshladim. Ichida pyuresi bor, juda ham mazali. Bunisi bo'lsa, qaranglar, qanaqa zo'r. Buni cho'zursa, menimcha uygacha yetib olsam kerak dedim-da, undan ko'ra tinchgina yevora qoldim. Xullas, biqini ham qilib bo'ldik. Shalolichka bizani liftgacha kuzatib qo'ydilar. Restoranga ham, plashatkaga ham gap bo'lish mumkin emas. Keyingi relsada ko'rishguncha hammaga xayr.